Hoji aka, mo arashan sovlig'imizga bir dona like. Mo jonivorni qarang, voy. Mashalloh. O, qarang. Onasi ham berib qo'ygan ekan, va bolani jonivor. Bular soni bitta emas. Soni Soni ko'p. ko'p, ko'rsating. Mashalloh, mana obunachilar barra sezon qaytdi inshaalloh. Mo jonivorlar bittadan laykni bosib, qo'llab-quvvatlab turaveradi. Bo'lmasam biz videolarni boshladik. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum, hurmatli Chorva olami kanalimiz ashaddiy obunachilari. Hurmatli obunachilar, 2026-yil hafta kuniga yakshanba. Dam olish kuningiz hammamizga xayrli va barakali bo'lsin deya biz videolarimizni Namangan viloyati, Namangan tumani va arzonchilar va оптом chilar qo'rasiga yetishganmiz. Kuniga 15-fevral. Videoni boshidan bittadan laykni bosib, gazini bosing, otangga rahmat deb qo'llab-quvvatlab turaverasiz. Bundaqa asli obunachilar u yog'i bonusga ketaveradi. Bu jonivorlar qarang. O'ynab turgan. Hamma yo'q Qo'zidan kelishgan. tortib- Toza arashan, dollarli qo'zilardan olib kelishni ham to'xtamaymiz. O'sha arzonchi Muhammad Qodir akamizni qo'y fermalaridan jonivorlardi. Bularda Muhammad Qodir aka yeb ichish sog' salomatligi hamma yo'q sinovda o'tgan, Alloh xolasa. Sinovda o'tgan. Qaysi? 3,5 milliondan sanasizmi? Endi qo'chqor ham bermaydi. Endi 100 ming so'mdan 400 ming o'tib beryapsiz ekan. Bundan ham kam kam o'raydi, hamisha o'raydi. Bor baraka. Qarang, arashanga nechi? Katta bo'lsa dollar-da jonivor. Bayda emasmi? Qorakashdan deyishadi, soriq. Qora qo'zichag'a bunday bo'lmaydi bu jonivorlarni. Qo'yib qolgan mashalloh, mo jonivordi. Bittadan like qilamiz. Devaldingiz tursin bo'ladi. Muhammad Qodir aka, Assalomu alaykum hurmatli obunachilar. Xudo xolasa qo'zilarni qaytdi qo'z sezon. Barra sezon Ha. qaytdi. Qaytdi-yu, narxi haligi bitta katta qo'ydi, yarmida emas. O'sha barra sezonmi, barra sezon o'tgan yilgi narx qaytaradigan holatda qaytdi. Xudo xolasa boshdan oxirigacha ko'ring. Barralari bor, qo'chqorlari bor, sovliqlari bor. Naqd bo'g'ozlardan ham kelgan hoji aka, egazakchi deysizmi? Hammasidan bor, xudo xolasa. Videoni oxirigacha ko'rishsa, maza qilib ko'rib olishaveradi. Mashalloh, hoji aka bitta laykni bosib qo'ying, u qo'zichoqlarni qarang, voy. Bosib qo'llab-quvvatlab turavering jonivorlar, qarang. Ularni yosh oyligi 2 oydan tortib 3 oygacha. 2 oydan tortib 3 3 oygacha. oygacha. Yemashakka xotirjam kirib bo'lgan. Mana ikkovi bitta onani bolasi, egazakchilar. Mana shu ikkovi egazakchi variantidan Bittasi ekan. qo'chqor, bittasi sovliq. Biri qo'chqor, biri Keyin sovliq. mana shu ikkovi ham bitta onani bolasi mana. Mana shu ikkovi ham bitta onani Egazakchi mana shu. bolasi, egazakchi mo jonivor. Buni tursin bo'ladi. Bir joyga olgan odam yutaveradi. Bir joyga Bir olishsa, joyga narxi sindirib beramiz. Oldi qochdi yo'q. Bitta ikkita olamiz deysa, plyus minusi bor, chiroyli lekin. Plyus Qo'yga ham minuslari narxi bor. chiroyli qilib qo'yib beraman, xudo qolsa, olgan odam maza qilib beradigan yeri. Mo jonivorlar qarang, bularning ichida nechta qo'chqor, nechta sovliq, Muhammad Qodir aka? Shu qo'chqor 7 dona sovlig'i bor. Jonivor qarang, mana shunisi ham qo'chqor ekan. Qo'chqor. Mo jonivor tashlamadan 5 dona ekan. 5 dona arashandan, soni 10 ta ekan a. Soni 10 dona. Mo jonivorni qarang, Buni bir ikkovi pachka. Ko'ryapsizmi? Biya, bitta onani bolasi. Bitta onani bolasi, mo jonivorlar qarang, voy. Soni 10 dona. Mana shu ikkovi ham bitta onani bolasi. Mana shu ikkovi ham bitta Ko'paytirib, onani bolasi. Hammasini bir joyga olsa bu narx. Bularni ikkovi ham qo'chqor ekazakchini. Ikkovi ham, bu yoq bittasi qo'chqor, bittasi sovliq. Jonivor, mo qarang. Qora kashtani qo'chqor ekan mana shunisi jonivor. Bunisi sovliq. Bunisi sovliq ekan bu. Arashanda turishiga bitta like, hoji aka. Barra sezon qaytdi. Qaytganda ham o'tgan yilgi sezondagi narxi bilan qaytdi deydi-yu. Muhammad Qodir aka ming maqtag'an bilan narxini sindirib bering, hoji akalarimiz bir yerga olishaveradi. Boshqa gap yo'q. Laykni bosib qo'yasiz, kommentariyaga otangga rahmat, gazini bosib turasiz. Narxi buni 3,5 milliondan ketaveradi. 3,5 millionmi? Aha, yengil yengil siylab berasiz. Yengil emas, ancha siylab beraman. Boshida aytdimmi, oldingi haligi o'xshab chiqadi dedim. Sezon Hozir qaytdi oldingiga dedingiz. O'xshamayapti. Aha. 3 million 200 mingdan ketaveradi. Tep-tek 3 million so'mdan duo Endi qilishsin, 3 tamom. milliondan chiqayda berishmaydi. Hoji akamiz, O'ntasini bir hoji joyga oldim. onalarimiz pensiyani yig'ib turishibdi. O'ntasini bir joyga oldim deyishsa, Aha. 3 million 200 mingdan 32 million pul sanab berishaveradi. Xudo xolasa bu qo'ylar katta bo'lsa o'zidan ko'payib yuraveradi. 3 ta qo'chqor, 7 dona sovliq. Yo 3 million so'mdan qilib beraman, bir yerga tortishsa, hammani duo qilib boqishadi. 3 million 100 dan. Yo endi 100 mingdanga siz ham tortishmang. 3 milliondan surat qilmay qoladi, to'g'risi. Chiroyli bo'lyapti hozir 31 dan ham 3 milliondan yana ham chiroyli bo'ladi. Qo'zini baribir bilishadi qancha narx bo'lyapti turgan. Xudo Aha. xolasa hammadan arzon. Oz-oz bizga surat qiladi. Og'an odam maza qilib boqsin. Bor baraka. Mana obunachilar 3 million so'mdan. Soni 10 dona, 30 million sana berasiz, 10 ta qo'y yetib boradi bu jonivorlar. Mononi qarang. Aha. Monosi 2,5 million adden olishsa. Xo'p. Hamda. Monosi 3,5 million. Tanlab olishga Ha. telefonda kelishilaveradi. Telefonda kelishamiz. O'shancha alik qilsin, xotirjam telefon qilsin. Mono ham qo'chqoriydi aytgan. 4 ta qo'chqori bor aka o'zi. 4 ta qo'chqor, Ha, mana 6 ta urg'ochi. 6 ta urg'ochi. Adashibmiz. Nimaki Mo 4 ta jonivorlarda. Hoji aka telefon qilib shoshilavering mo. Jonivorni quloqlariga alohida like. Toza Arashan gisorlaridan yetib kelibdi. Obunachilar bu birinchi partiya, ikkinchi partiya qanaqalar chiqadi? Ikkinchi partiyaga yana haligi qo'zi chiqarib beraylik, qo'chqor. Yana Uchta qo'chqor, qo'zi. bitta sovlig'i bor. Undan keyin bo'g'ozlari bor, narxi sinib boraveradi. Narxi sinib Narxi boraveradi. sinadi. Bo'lmasam ikkinchi partiyalarga o'taveramiz obunachilar. Mashalloh. Hoji aka like-ni bosib, erinmasdan videoni oxirigacha ko'rib turing. Barra sezon qaytdi deyildi. Mon qarang, ikkinchi partiyaga birinchi partiyadan yirikroqlari. Jonivor. Nechtasi qo'chqor, nechtasi sovliq? Buni ana shu cho'g' qo'chqor, mana bittasi sovliq aka. Mana shu bir dona bir sovliq. sovliq. Qolgani qo'chqor variantida. Bu Mon eng jonivor qizig'i qarang. 100% ekazachini bolalari. 100%. Ha, bittasini bolasi qo'chqor, bitta bolasi qo'chqor sovliq, bittasiniki. Video syomkalarigacha bor, tashlab beraveramiz. Video syomkalarigacha bor obunachilar. Erinmasdan videoni oxirigacha ko'rib turing. Bular necha oylik yo'q qolgan? Bular 4 oylik atrofida bo'lsa kerak. 4 oylik atrofida. Mo jonivorlar qarang. 3 oylik plyusga olishaversa, siz ham tevasida bo'lmagansiz. Oyoq qo'l uzunta qo'ziladi. To'g'ri. Ha, suyak katta xudo xolasa maza qilib Inasi ham yirik eng ekan-da. qiziqadigan narsa bu barra. Shunday alohida ajratib eng tez o'zgaradigan narsa barra bo'ladi. Mashalloh, mo jonivorlar qarang. Biri sovliq, uchtasi qo'chqor variant. Qo'yimiz bo'lsa 3 kungacha sinab olishaveramiz. 3 kungacha garantiyalargacha bor mana obunachilar. Mo jonivorlardi. Bittadan like-ni bosib shoshiling. Narxi tars-tars. Tamom. Narxi nima buni? Narxi. 3 million 700 mingdan ketaveradi. Ortiqcha narx aytmaymiz. Nimaki maza qilib olishsin. 38 4 milliondan chiqyapti. Jichadan siylab bering. Yana jichadan siylab bering, tamom. Aytmadim-da. Tars O'zi zo'r aytdingiz. Sen narxini chiroyli qilib aytding, tamom. Yana ham ortiq. ortiq. Qo'lni bering. 3 million 600 mingdan ketaveradi. Mana obunachilar 3,5 million so'mdan barra qo'chqor sovliq variantida. Bir dona sovliq, 3 dona qo'chqor. Telefon qilib shoshilaveradigan joyida. Xudo xolasa bu ikkinchi partiyalarimiz obunachilar. Uchinchi partiyaga qanaqalari? 3 partiyaga naqd bo'g'ozlari. Naq bo'g'ozlari. Bo'lmasam bo'g'ozlariga o'taveramiz obunachilar. Mana obunachilar, keyingi 3-partiyamizga xudo xolasa naq yetik-yetik bo'g'oz variantlarida. Mo jonivorlar qarang, hoji aka like-ni bosib shoshilavering. Xudo xolasa bo'g'oz qo'ylaringiz yetib keldi jonivorlar. Mo qarang. Son nechta bu yerda Mamat Qodir aka? 8 bosh. Soni 8 bosh. Mo jonivorlar qarang. 5 dona arashanmi, 3 dona kashtanidan. Jonivorlar, mashalloh. 10 qarang. Bularni bo'ylarini nechiga beramiz? Bo'ylar 80 plyusga olishadi, ag'ib padarka. 80 plyusga olaveradi. 6 ta bitta 8 kishi bor xolos. Bir dona. Kishi ham butun. 8 ta Bunisi but-butun qo'zi. jonivor. Mana shunisi qo'zi Qo'zi. variant. Bunisi Jonivor shak. qarang. Bunisi shak. 4 tish, 6 tish, buni bitta mana 8 tishi ham hali qari emas. Real bo'lsa ana shuni Ha. ko'rsatib ketaylik. Lekin qo'ylar badallari ham Jonivorni zo'r. qarang, o'zi tagi ham bilinib qolgan. Jonivorni. O, qarang. Qilich. But butun. Qilich Mana shu bitta jonivor, xolos o, qarang. kattasi. Bir dona 8 tish mana shunisi. Jonivor, mo qarang. Oldi qanchada tug'ishni boshlaydi taxminan? Oldimi? Ha. 2 oy ag'bari tug'ishni boshlaydi. 2 oyda tug'ishni boshlaydi Bir oy desa, endi bir oyda ichida ham tug'ib bersin, kuttirmaylik-da bir oyda. To'g'ri. 2 oy deb uzoq kutsin. Tevasida siz ham bo'lmagansiz. Mana obunachilar, Xudo xolasa oldi 2 oyda tug'ishni boshlaydigan variantida. O'zi hammasi qorin tashab, yelinlab bilinib qolibdi jonivorlar. I asosan tishi yosh variantida. 2 tish, 4 tish, 6 tish. Bir dona 8 tishidan ham bor ekan obunachilar mana. Soni 8 dona bir qo'ra variantidan jonivorlar. O, qarang. Narxini yo'lida qilaytingchi Mamat Qodir aka. Bu narxi 6 milliondan ketaveradi. Yo, chiroyli qilayting. Qarang, 5 million 800 dan berilsin, oldi qochdi gap yo'q. Aha. 3 kun yeb ichishiga hamma yo'g'i garantiya bor. Xohlasa bo'g'azlar gumon bo'lsa sinab olishsin, boshqa narsa. Lekin 4-kundan qo'y uladiki bo'ladi. Qanaqa holatda bo'lsa Qanaqa ham. holatda bo'lsa ham Lekin xotirjam sinab olsa ham bo'laveradi. 3 kun xotirjam sinab olaverasizlar mana. Obunachilar yeb ichishi, sog' salomatligi, bo'g'oz qisirligi xotirjam 3 kun ichida sinab olaverasizlar. 3 kundan keyin qo'y sizlarga o'tadi obunachilar. Lekin hammani bo'ylab ishyapti. Hamma yo'g'i xudo xolasa yelinlab qolgan jonivorlar. Mana qarang, o'zi qorin tashab, qorindan ham bilinib turibdi. To'y deb turganlari ham bor ekan ichida. Muhammad Qodir aka 5 million 800 mingdan deman. Ha. Jichadan tushib beraman. Chiroyli bo'lsin. Kam-kam xoram, hamisha xoram deysiz o'zingiz. 100 mingdan tushib bersak ham 5 million 700 mingdan bo'ladi. 5 million 700 mingdan Chiroyli emas. bo'ladi. So'raydigan emas o'zi. Keyin Muhammad Qodir aka, Endi unda dema. Sanablangan olib kelamizda buni. Yana ichadan xayr qilib beraman. Xudo Qolsa maza qilishsin. Bo'ladi 5 million 700 dan chiroyli qilib jo'natib beramiz. 5,5 milliondan tortishasan bir yerga. 5,5 million. Chiroyli bo'ladi. Chiroyli bo'lmay qoladi. Nimaga? 5 million 600 dan olsa maza qilishsin. Ey 100 ming so'mdan tortishma Muhammad Qodir aka. 5,5 milliondan chiroyli qilib dastavka qilib beraman bo'ldi. Bir yerga tortishadi. Tanlab olishga telefonda kelishilaveradi. Hammasini bir joyga olishsin 5,5 milliondan. Bor baraka. Mana obunachilar, optimiga 8 tasini bir yerga tortsalaring 5,5 million so'mdan ketaveradi. Xudo xolasa dastavka xizmatlari ham bor. Telefon qilib aloqa chiqarasizlar. Tanlab olishi telefonda kelishilaveradi, xudo xolasa. Telefon qilish olsin. Mana obunachilar, bu 3-partiya, xudo xolasa 4-partiyalarimizga o'taveramiz. Mana obunachilar, xudo xolasa 4-partiyamizga haqiqiy ikazak variantida mo jonivorlar qarang. Yuzlari alohida tema hoji aka. Mo jonivorni qarang. Bu zot qanaqa uni? Bu zoti Afg'onni birinchi bolasi. Afg'onni Ha. birinchi bolasi. Lekin Afg'on qo'y o'zi 99% ikkita tug'adi. Ha? Aha. Bu keyin birinchisiga tuqqan ikkita bolani. Birinchisiga mana shu ikki bolasi shuniki xudo xolasa. Qashqa qo'y, boshqa qo'y. Sarig'i Qashqa qo'y, boshqa qo'y mo jonivorni qarang. Sarig'i qo'chqora xudo xolasa. Ha, Mana bag'ini ham ko'rsatib. Mo jonivorni qarang. Mana endi ikki tish. Endi ikki tish variantida. Ikki Mo tishligida jonivorni qarang. Ikkovi birinchi ham bolasi. emib turibdi jonivor. Birinchisiga ekazak tug'ibdi. Mashalloh. Ko'z tegmasin jonivor. Hammamizga shunaqalardan boqish nasib qilsin. Hoji aka bitta laykni qizartirib ketaveradigan joyi. Mo jonivorlar qarang. Bunisi-chi bunisi? Unisi, uniki ham biri qo'chqor, biri sovliq. Biri qo'chqor, biri sovliq. Qashqa qo'yda. Mo jonivorni qarang, voy. Qashqa qo'y, boshqa qo'y. Obunachilar mo jonivorni. Mana shu ikkovi buniki. Mana shu ikkovi buniki. Bu qashqa ishqibozlariga narxi sinadi. Buni ham tushunib Narxi ko'rsatib o'ta arzon xudo xolasa. 6 tish. On qarang, 6 ta Olti qilich holatda tishlari. O jonivorni qarang, bolalarni ham xotirjam boqaveradi hoji aka. O jonivorni qarang. Inahani bo'ylarini nechiga beramiz bularni? 80 plyusga, 85 ham chiqadi, 80 plyusga olish. 80 plyusga olishaveradi obunachilar mana. Xudo xolasa xotirjam 85 ham chiqaveradi o'zi. Ha, chiqaveradi. O jonivorni qarang, ikazak tumorlargacha bor ekan, afg'onni. O jonivorlar qarang. Bu narxi Hammani bir yerga tortsa, sinadi. Hammasini bir narxi. yerga olishadimi? Aha. 23 millionga ketaveradi. Yo chiroyli qilaytim. 22 millionga ketaveradi. Yana bitta chiroyli qilaytim. 22,5 millionga ketaveradi. Oldi qochdi gapirmaganman, yana gapirayman. 20 21 million 500 ming ketaveradi. Tep-tek 21 million qilib beraman. Unda Aytdim Pasayib qaytdim ketadi, yo to'g'ri. bir yerga tortishadi. Otangga rahmat deb laykni bosib, qo'llab-quvvatlab turishadi. Ikkovidan oz-oz qoladi. Oldim deb telefon qilsin. Sotdim. Bor baraka. Mana obunachilar 21 million so'mga. 10 qarang jonivorlarda. Ekazakcha kim beradi? Hoji akam o'n qo'yiladi. 10 million 500 ming so'mdan bo'lyapti. Tanlab olishiga qanaqa? Tanlab olishiga 10 millionga 11 million ketaveradi. Qorasi 10 million, million, afg'oni 11 11 millionga ketaveradi obunachilar. Xudo xolasa bu oxir partiyamizmi? Oxir partiyamiz bular. Mana obunachilar Yana davomiy bo'ladi. Masalan, qo'y so'rashadimi, qanaqa qo'y so'rashsa ham bemalol telefon qilib Telegramda yozib qo'yisholsin. Rossiyada akalarimizdan qo'y so'rashyapti, yetkazib olib borib beryapti. Bir xotirjam telefon qilsin, xudo xohlasa. Xotirjam telefon qilaverasizlar obunachilar. Telegram, WhatsApp, Imo hamma yo'q ishlaydi. 24/7 aloqadamiz. Bu oxir partiyada xolasa videomizni oxirigacha ko'rgan akalarimizga hammaga rahmat. Keyingi videolarda ko'rishguncha.